25 yoshgacha o'qigin, o'qigin deb ota onasi ham aytadi, ustozi ham aytadi, lekin buni qanday ta'sirchan choralarni qo'llashimiz kerak biz? Xo'p, mashina beryapmiz, uni ko'ryapti, undan qanchalik umid qilyapti bilmayman, lekin unga aniq aytish kerak: bolam, san hozir mana bu kitoblarni o'qimasang, onangni ehtiromidan quruq qolib ketasan. Onang omonat, ota onang. Ertaga sen ahli ayolingga ham kuching yetmaydi. Kitob o'qimadingmi, uyingda ziddiyat ko'p bo'ladi. Uchinchisi, farzandingni ham tarbiyalashda qiynalasan. Bularni hammasi qo'shiladida, oqibating xor bo'lasan, deb aniq so'zlar bilan aytish kerak bolalarga. Hozir san 25 yoshgacha o'qishga vaqting bor. 25 yoshdan keyin vaqt cheklanadi. Oila qurasan, farzanding tug'iladi. U bir kun isitma qiladi, bir kun yegan ovqatini hazm qilolmaydi. Shunday shunday bo'lib bitta farzanding ikkita bo'ladi. Ota onang qarib qoladi, ukalaringni uylanishiga yordam berishing, shu bilan 55ga kirib qo'yasan. Bu 55gacha qancha ziddiyatni ko'rasan, qancha kurashga kirasan sen. Bu kurash maydoni, bu hayot. Bu kurash faqat qo'lda qurol bilan bo'lmaydi, bu til degan qurol bor. Bu til bilan insonlar qalbga qancha jarohat beradi. Unga turib berish uchun, loaqal unga sukut qilish uchun odamda bilim kerak, odamda salohiyat kerak. Shuning uchun bunga shu gaplarni aytyapmizda: 25gacha tinmay o'qigin, foydali adabiyotni o'qigin, tinmay uch to'rtta tilni o'rgangin. Hozir 25dan 55 yoshgacha kurash, hayotni qilasan. Bu ikkalasini yaxshi o'tkazsang, 55dan keyin nisbatan rohat farog'atda yashaysan, deb mana shunaqa qilib oddiy, lekin qalbiga tegadigan so'zlar bilan bolalarga ta'sir o'tkazish asosiy maqsad. Rahmat. Rahmat.